Assalomu alaykum, hurmatli o'quvchilar. Sizlar bilan bugungi darsimiz boshlandi. Bugungi darsimiz laboratoriya ishi hisoblanadi. Laboratoriya ishida biz xona haroratidagi va xona havosidagi namlik miqdorini aniqlashni o'rganamiz. Qani, ketdik. Bugungi darsimizni boshladik. Bugungi darsimiz laboratoriya mashg'ulotidan iborat. Laboratoriya mashg'ulotining mavzusi havoning namligi va shudring nuqtalarini aniqlash. Xo'p, rejasi bilan tanishib chiqadigan bo'lsak, ishning nazariy qismi, ishning maqsadi, laboratoriya ishining bajarilish tartibi. Ularni ko'rib chiqamiz. Xo'p, endi issiqlik ta'minlash va shamollatish sistemalarini hisoblashda havoning namligini bilish katta ahamiyatga ega. Binoda havoning namligi quyidagi sabablarga ko'ra hosil bo'ladi. Tashqi havoning namligi binoda joylashgan insonlardan ajraladigan namlik. Maishiy sharoitlarda, ovqat tayyorlashda, kir yuvish va quritishda, pol yuvganda va hokazo. Ishlab chiqarishdagi sharoitda, ya'ni texnologik protseslarda ajraladigan namlik, ayniqsa yangi qurilgan inshootlardan foydalanishdagi atrof konstruksiyalardagi namlik hisoblanadi. Bu nima degani? O'sha yangi qurilgan binoyimiz shkaturka qilgan bo'lishimiz mumkin, yo bo'lmasa malyar ishlarini olib borgan bo'lishimiz mumkin, yo bo'lmasa o'sha yangi qurilgan binoni ko'radigan bo'lsak, o'sha hayot davomida kuzatgan bo'lsangiz, o'zidagi namlikni ajratib boshlaydi. Sababi u qurayotgan bo'ladi. Ya'ni o'sha material qurgan sayin o'zidagi namlik miqdorini chiqarib tashlaydi. Va shu orqali xona havosidagi namlik yo ortib ketadi yo pasayib ketadi. Xo'p, unda o'sha xonadagi, ya'ni siz va biz yashab turgan, yo'msa o'qiyotgan, yo ishlayotgan xonadagi, umuman muhitdagi havoning namligi odamning sog'lig'iga, yo'msa komfort sharoitiga juda katta ta'sir ko'rsatadi. Agar suxoy, ya'ni quruq bulashib ketadigan bo'lsa ham, namlik miqdori oshib ketadigan bo'lsa ham sog'lig'iga katta ta'sir ko'rsatadi. Xo'sh, namlikni namlik bu aynan o'sha odam sharoitidan tashqari o'sha ishlab chiqarish korxonalarida ham namlik ahamiyat kasb etadi. Juda katta ahamiyat kasb etadi. Masalan, qayerda? Masalan, issiqxonalarda yo bo'lmasa ip yegiruv sexlarida aynan o'sha namlikni e'tiborga olishimiz kerak bo'ladi. Ayniqsa ip yegiruv sexlarida namlik juda katta ahamiyatga ega. Agar namligimiz u yerda belgilangan me'yordan kamayib ketadigan bo'lsa, yo bo'lmasa ko'payib ketadigan bo'lsa, aynan o'sha ip yegiruv sexidagi iplarning sifatiga ta'sir ko'rsatib, ularning sifatsizligiga olib kelishi mumkin. Endi namlikning aynan inson yashayotgan, o'qiyotgan, yo'bimsa umuman inson faktori bilan qatnashayotgan joylarda namlik nechi foizda bo'lishi kerak? Ya'ni namligimiz xonadagi havo temperatura, ya'ni haroratiga nisbatan namlikda foizda o'lchanadigan bo'lsa, foizlarimiz o'sha 40 va 60 oralig'ida bo'lishi kerak bo'ladi. Mana quyidagi jadvalni ko'rib turgan bo'lsangiz, bu yerda o'sha yashil zonada aynan 40 va 60 o'rtasida normal sharoit hisoblanadi. Unda agar namlik kamayib ketadigan bo'lsa, yo bo'lmasa ko'payib ketadigan bo'lsa, mana bu yerda bir qancha kasalliklarni keltirib o'tilgan bu yerda. O'sha masalan quruq bo'lib ketadigan bo'lsa, har xil bakteriyalar, viruslar yo bo'lmasa zamburug' kasalliklari kelishi mumkin, ko'payib ketadigan bo'lsa yo kamayib ketadigan bo'lsa. Yo bo'lmasa o'sha allergik astma kelib chiqishi mumkin. Umumiy olib qaraganda o'sha insonning sog'lig'iga ta'sir ko'rsatar ekan. Agar 40 va 60 dan kam yo ko'p bo'lib ketgan taqdirda. Xo'sh. Endi agar o'sha biz namlikni xonaning haroratiga nisbatan, ya'ni komfort sharoitidagi haroratga nisbatan namlikni ham shunga me'yoriy jihatdan tenglashtirsak, ya'ni balansini keltira olsak, inson komfort sharoitda deb hisoblashimiz mumkin ekan. Xo'p, endi biz qanday qilib xonadagi namlik miqdorini aniqlaymiz? Xo'sh, agar biz albatta hozir ko'rib chiqamiz sizlar bilan. Laboratoriya qurilmasiga qisqacha ma'lumot. Va u laboratoriya qurilmasining nomi psixrometr deb ataladi.
Xo'sh, psixrometrni ko'rinishi zamonaviy va shu avvalgi ko'rinishlarda aks etgan. Bu yerda bu mana hozir ko'rib turganingizdek, bu o'sha laboratoriya sharoitidagi va o'sha nima deydi? Qo'pol qilib aytganda eski psixrometr ko'rib turibsiz hozir. Bu yerda endi psixrometrning tuzilishi qanday? Chap tarafda, ya'ni bitta qurilmani oladigan bo'lsak, chap tarafda bu xona haroratidagi ikki xona haroratining gradusi ko'rsatiladi va bu yerda esa o'ng tarafida esa bu yerda ham gradus faqat o'sha namlikni ko'rsatuvchi ustun hisoblanadi. Endi psixrometrni orqasiga nazar soladigan bo'lsak, orqa tomonda ko'rib turibsizki, naychani ko'ryapmiz bu yerda va o'sha naychani ichiga suv solamiz va o'sha namlangichni ichiga sop qo'yganimizda o'sha xona havosida, xona haroratidagi yoki bo'lmasa xona havosidagi namlikni shunday qilib o'lchashimiz mumkin bo'ladi. Endi bu yerda esa o'sha zamonaviy psixrometrlarni ko'rishimiz mumkin. Bu zamonaviy psixrometrlarimiz mana ko'rib turganingizdek ham soatni, ham gradusni, ham o'sha xona havosidagi namlikni ko'rsatib turibdi. Bunda endi zamonaviy psixrometrimizda boyagi laboratoriya sharoitidagiga nisbatan ancha qulay va u yerda hisob-kitoblarni amalga oshirib o'tirishimiz mumkin bo'lmaydi. Endi qanday shart bo'lmaydi. Ya'ni bu o'zi avtomatik ravishda xona harorati va o'sha haroratiga nisbatan bo'lgan namlikni o'zi ko'rsatib turadi. Mana ko'rib turganingizdek, o'sha boya biz aytganimizdek, komfort sharoiti uchun optimal bo'lgan foizlarimiz bu 40%dan 60%gacha bo'lgani hisoblanadi. Ya'ni mana bu yerda masalan ko'rib turibsizki, 40 va 62%da ko'rib turibsiz. Xonaning harorati 20 gradusda. Xona havosining namligini qanday qilib aniqlaymiz degan savol tug'ilishi mumkin. Ko'rib turganingizdek, bu yerda o'sha xona havosini hisoblashimizda, xona havosidagi namlikni hisoblashimiz uchun psixrometr, ya'ni chap tarafda o'sha laboratoriya qurilmasi hisoblangan psixrometr va o'ng tarafda o'sha psixrometr jadvali keltirib o'tilgan. Misol tariqasida biz xona haroratini 21 gradus, xonadagi o'sha namlikka o'lchanadigan termometrni esa 14 gradus qilib olamiz. Ya'ni o'sha psixrometrning chap tarafdagi gradus ko'rsatkichi, ya'ni termometrimiz bu yerda 21 gradusni ko'rsatib turibdi, chap o'ng tarafda esa o'sha namlikni o'lchaydigan, ya'ni namlikning evaziga ishlaydigan termometr ko'rsatilib turibdi. Endi biz jadvaldan qanday foydalanamiz? Bu yerda ko'rsatib turilgan o'sha 21 gradusimizni o'sha mana ustuniga joylashgan jadvalda 0 dan to 30 gacha bo'lgan qiymatlar orasida o'sha 21 gradusni qo'yamiz va u yerda tepada esa разность показаний сухой и влажности термометров deb yozilgan joyda u delta t ning qiymatini kiritib o'tishimiz kerak bo'ladi. Delta t ni qanday topamiz? Delta t ni topishimizda ana ko'rib turganingizdek 21 gradus va 14 gradus o'rtasidagi farqi 7 gradusga farq qiladi. Xo'p, 7 gradusimiz bu bizning haroratlar farqi hisoblanadi, ya'ni delta t. Ko'rib turganingizdek 7 gradusdagi, ya'ni 7-chi ustundagi bilan 20-chi 21-qatordagini tutashtiradigan bo'lsak, 44 va 47 orasidagi foiz ko'rsatkichi kelib chiqadi. Demak, bizning xonamiz o'sha komfort sharoit me'yorlariga to'g'ri kelar ekan. Xo'p, endi uni hisoblashimizdan o'sha komfort sharoitini yaratib berishimizdan asosiy maqsad o'sha odamning sog'lig'iga ta'sir ko'rsatmaydigan va odamning yashash sharoitini yaxshilash uchun qilinadigan ishlar hisoblanadi. Xo'p, endi topshiriqqa o'tadigan bo'lsak, biz bitta o'sha komfort sharoitini yaratishimizda faqat bu kun davomida bir marta o'lchanmaydi bu narsa. Sababi quyoshning tushishi, kunning chiqishi va quyoshning tushishiga nisbatan haroratning ko'tarilishi yoki
tushib ketishi natijasida xona harorati va xona haroratida xona havosidagi namlik har doim o'zgarib turadi. Bizlar esa o'sha xona havosidagi namlikni aniqlashimiz uchun o'sha ko'pincha ko'pchilik ko'rgan yo bo'lmasa o'sha texnologik joylarda, ya'ni ishlab chiqarish korxonalarida, aynan o'sha namlik muhim bo'lgan joylarda har doim o'sha psixrometr ilinib qo'yilgan bo'ladi. Yo bo'lmasa o'sha yerda kimdir nazoratga olib turgan bo'ladi. U yerda nazoratga olishdan maqsad o'sha namlikni bir xil saqlab turish. Endi biz o'sha laboratoriyani bajarishimizda quyidagi ishlarni bajarish tartibi bilan tanishib chiqamiz. Laboratoriya bajarish sharti bilan to'liq tanishib chiqqandan so'ng psixrometr ish sharoitiga keltirib olinadi. Ya'ni uning uchun shisha naycha pastga tushirilib, unga sovuq suv quyiladi va joyiga qaytarib qo'yiladi. Ya'ni boyagi ko'rsatib o'tilgan psixrometrni o'ng tarafdagi, ya'ni orqa tarafdagi naychasiga suv quyiladi. Xo'p, ikkinchisi soat olinib, uning vaqti belgilanadi. Ya'ni biz o'sha kun davomida 3-4 marta o'lchaganimizda o'sha soatini yozib qo'yishimiz kerak bo'ladi. Va jadval tuzilib, bajargan ishlar bo'yicha sanoq olinib, jadvalga kiritib boriladi. Va natijalar hisoblanib, protsentlar chiqariladi. Va nihoyat termometrlar farqiga nisbatan jadvaldan namlik foizi olinib hisoblanadi. Xo'p, biz o'sha topshiriqni berdik. Uyingizda o'zingiz o'sha mana shu topshiriqqa jadvalga asosan ko'rib chiqishingiz mumkin bo'ladi. Mana aziz o'quvchilar, laboratoriya mashg'ulotlariga mo'ljallangan darsimiz ham yakunlandi. Uyda berilgan topshiriqni bajarasizlar degan umiddaman. Kelasi darsgacha ko'rishguncha, xayr, sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Karantinda o'zingizni asrang va uyda qoling.